Uyda kimdir koronavirus bo'lsa, qanday qarashni bilasizmi? Bemorga nima zarur? Koronavirus alomati bor odamga kerakli 3 narsa: yotish, vitaminga boy ovqat va ko'p suv. Bosh og'riq va isitmaga qarshi paratsetamol va ibuprofen iching. Bemorning ahvoli yomonlashsa, shifokor chaqiring. Kasalni boshqalardan ajrating. Bemorni necha kun alohida saqlash kerak? 10 kun. Bemor uchun alohida xona bo'lsa yana ham yaxshi. Ovqatni eshik tagida qoldiring. Xonaga kirish zarurmi? Unda masofa saqlang. Tibbiy niqob taqing va niqobni ushlamang. Xonadan chiqqach, bu niqobni chiqindiga tashlang. Hammom va hojatxona bittami? Jadval bilan foydalaning. Oldin sog'lom odamlar kirsin. Tozalik va faqat tozalik. Kasal tekkan har narsada virus bo'lishi mumkin. Bemor uchun alohida chiqindi xalta tuting. Kasalning kiyimini qoqmang, bu virus tarqatadi. Qo'lingizni tez-tez yuving. Ha, tez-tez, ko'p va xo'p yuving. Butun oilangizni boshqalardan ajrating. Oiladagi hamma 2 hafta uyda qolishi shart. Bozorlikni yaqinlar yo do'stlar qilib, darvoza oldida qoldirishsin. Yugurish yoki hatto dori uchun ham o'zingiz ko'chaga chiqmang. Unutmang. Siz sog' bo'lsangiz, boshqalarga qaray olasiz.